To'lashim kerak, yashash esdan chiqib ketib qolyapti. Mundoq chiqib, parklarga borib, bundoq kitob o'qib, a, farzandlar bilan bir yig'ilib, a, misol uchun shashliklar qilib, bir qanaqadir bir yashamayapti insonlar. Слишком mana bu гонка, hayot гонка sida man undan o'taman, man undan o'tishim kerak, buni qilishim kerak, kredit yopishim, yana kattasini olishim kerak. Bir birini shapkasini shapkasiga kiygizib, vahima bilan bundoq qarasa, ye, 30ga kirib qoldim, yana bundoq yashab, 40ga kirib qoldim, бля, yana bundoq, voy, блядь, 50ga kirib qoldim. Tizzasi navara, блядь, o'zi ham mana buncha геморрой orqasida, bel ishlamaydi, ovqat yaxshi hazm qilmayapti, пиздец jalab. Keyin o'tirib keyin o'ylaydi: voy, man hayotim o'zi shunaqa poygada o'tkazib yuboribman, birovdan o'taman debman, undan o'taman debman, nimaga o'z halovatim uchun yashamadim, deb keyin o'ylanib qolar ekan. Borib borib shunga kelar ekansiz baribir. Lekin siz baribir bu gaplar quruq gap bo'lib qolib ketadi. Hozir jonli efir o'chadi, yana hamma shu hayot poygasi bilan ovora. Давай, ishlash kerak, kredit olish kerak, Matizini Spark qilishim kerak, ko'tni qiynashim kerak, sog'lig'i berishim kerak, iPhone 16ni 17 qilishim kerak, odamlar nima deydi, unda mana shu narsaga erishmagan bo'laman-ku. Voy, bir narsaga erishmasang nima endi? Kimga nima u? Erishsang nima, erishmasang nima? Vaqtida ota onangni ovqatini ber, xizmatini qil, oyog'ini yuv, farzandlaringga yaxshi tarbiya ber. Mana sandan keyin yashaydigan narsa bu albatta farzandlar.